bolalarda uchraydigan yana bir yomon sifat uyat behayo so'zlarni gapirishi va so'kinishligi. Ochiq bo'lsa ham aytish kerak ko'proq yosh bolani so'kinishlikka va behayo so'zlarni gapirishligiga sabab otasi jahl ustida g'azabi kelganda shu peli kelib turganda bir behayo so'zni gapiradi hazillashibmi e, g'azabdanmi boshqa sabab bilan bolani qalbiga o'rnashib qoladi yosh bola o'zi dinni so'kishi mumkinmi mü? avratlarni tilga olib gapirib haqorat qilishi mumkinmi mumkin mü? agar uyda shu narsani ko'rsa shu narsani eshitsa qo'sh demak bolani tilini yomon faxsh so'zlarga odatlanishiga birinchi sabab sabab birinchi navbatda otasi sabab bo'ladi yoki yoshi katta akalari sabab bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam betob bo'lib istimalab yotganlarida istitmani la'natlagan shunda payg'ambarimiz istitmani la'natlamasligini buyurgan qiziga hatto istitmani la'natlamasligini musulmon odam la'nat o'quvchi bo'lmaydi yani endi ota bir ishda so'kinib tursa ena ham shu og'ziga kelgan yani so'z bilan bir ishda qarg'ab tursa o'g'ildir qizdir bu narsani albatta o'ziga nima qiladi yuqtiradi <laughs> tilni tarbiya qilishdagi birinchi uslub ota onalar farzandlarni oldida gapirayotgan gaplarini terib gapirishligi o'ylab gapirishligi yani endi to'g'ri har bitta narsani o'zini ati bilan aytish kerak ammo siz aytayotgan so'z ozgina bir behayo yoki so'z bo'lsa yoki noqulay bo'lsa eshitishlikka o'rniga boshqa so'zni ishlatish mumkin masalan akang qayerda desa hojatxonada demasdan nima deyish mumkin tarat qilyapti deyishi mumkin maktabga nimaga akang kelmayapti desa ichi o'tib hojatxonadan chiqolmay o'tiribdi emas akam shunday toba qochib qoluvdi deb qo'yishi mumkin ha hamma narsani at bilan aytish kerak ammo sinonimlarni ishlatish mumkin demak ota ona mana shu narsaga e'tibor berishlik kerak bo'ladi qur'onning birodarlar avvaliyu oxiri odob qur'onning avvaliyu oxiri hayo shariatda sharm yo'q ayrim odamlar mana shu qoidani mana shu so'zni noto'g'ri tushunadida og'ziga kelgan so'zni gapiraveradi bu payg'ambarimizni sunnatiga xilof mumkin emas qur'onni avvali ham oxiri ham odob hayo endi shariatda sharmiyodga yani so'zga kelsak bu fiqhiy masalalarni so'rashlikda hayo qilmaslik kerak deb tushuniladi masalan bir odam o'zini ichki kiyimida bir oq narsani ko'rib qolsa suyuqlikdi. suyuqlikni yani buni uyatda endi so'rashlik deb turib g'usl qilaversa G'usl qilaversa. agar so'rasa aytar domla bu maziy bu mani emas bundan tahorat qilinsa bo'ladi deb tushuntirardi va shariat unga buyurmagan doimiy g'usuldan uni nima qilib qo'yardi to'sib qo'yardi shariatda sharm yo'q degan so'zga kelsak shariatda sharm yo'q fiqhiy masalalarni so'rab o'rganishlikda hayo qilinmaydi degani so'kinish uyat behayo so'zlarni aytilishini ayrim sabablari birinchi sababi aytdik ota ona yoki aka uka yana unga ta'lim berayotgan murabbiyni o'zi ham agar ta'lim berayotgan murabbiy o'zi so'kinadigan fahhosh bo'lsa fahs so'zlarni tinmay aytadigan bo'lsa yana bitta sababi betarbiya bolalarga qo'shilib qolganligi ayrim ota otaona so'kinmas ayrim ota ona e, bunaqa behayo so'zlarni gapirmas lekin bola qayerdan o'rgandi desa bu sir emas demak ko'chadagi betarbiya bolalardan orga shu bilan do'st to'kkanligini kimlar bilan do'st bo'lib yurganligini qarab qo'yaylik farzandlarimiz otani haqiqiy qadr qiymati uni farzandlari bilan o'lchanadi onani haqiqiy qadr qiymati uning farzandlari bilan o'lchanadi bir ayol bo'lishi mumkin judayam bir katta bir jomiyani oliygohda universitetni tugatdi degan qo'lida de, diplomi bo'lishi mumkin ammo agar bolalari betarbiya tashlab qo'yilgan bo'lsa behayo so'zlarni gapirayotgan bo'lsa axloqsiz bo'lsa bu ayol johila deyiladi avvalgi asrlardagi mo'mini onalar mo'mini ayollarda qanaqa bo'lganligi ko'pchiligimizga ma'lum bu ayollarnichi ko'pchiligi unaqa siz bilan biz aytadiganchalik ilmli bo'lgan emas lekin bolasini tarbiyasiga juda bir qattiq e'tibor bergan shuning uchun bolasi onasi uchun diplom bo'lgan shunday farzandni boqqan onasini olloh rahmat qilsin deb duo qilinadi shunday farzandni dunyoga keltirgan ota onasini alloh mag'firat qilsin deb duo qilinadi otangga rahmat boqqan onangga rahmat deydi demak farzand otaning diplomi farzand onaning diplomi e, diplom ham har xil bu mavzuga tegishli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari ko'p kishi bahs qiladi suhbatlashadi tortishadi fikrini himoya qiladi o'zini fikri balandligini yoki to'g'riligini isbotlamoqchi bo'ladi kishi ro'parasida turgan kishini hurmat qilishligi kerak bo'ladi muslimi fusukun, va qitaluhu qurun degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. musulmonni so'kinishligi fosiqlik urishshligi kofirlik hozirda odamlar tabiati ayni shunaqa bo'lib ketganki birov bilan ozgina bahs qilib qolsa ozgina tortishib qolsa birpasda haqorat qilishga e o'tadi seni aqling yetmaydi hech narsaga sen o'zi bu narsani bilasanmi o'zi darrov tili bilan ozor aziyat tana yetkazishlikka kiradi ke mana shu narsa sebob deyiladi so'kinishlik deyiladi so'kinishlik degani hed deb turib haligi biz bilgan so'kinish emas sen hech narsaga ahlig yetmaydi farosati yo'q odamsan sen mana manaqasan deyaptimi shu ham so'kinishlik bo'ladi modomiki siz gapirayotgan gapdan ham suhbatingiz ozor chekyaptimi demak bu so'kinishlik deyiladi ammo iymonlik tarbiyalik axloqli kishi o'n soat bahs qilishi mumkin siz bilan lekin biron marta sizni dilingizni og'ritadigan so'zni gapirmaydi birodarlar bunaqa odobni qayerdan olamiz albatta qur'onda olamiz albatta qur'ondan olamiz astaadu billahpayg'ambarimizga ta olloh taolo aytyapti ey muhammad sallallohu alayhi vasallam mushriklarga ayting sizlar bizlar qilgan yani gunoh to'g'risida mas'ul bo'lmassizlar va bizlar sizlar qilayotgan amallar to'g'risida mas'ul bo'lmasmiz bizni qilayotgan gunohimizga sizlar javob bermaysizlar subhanalloh payg'ambar birodarlar mujrim bo'lishi mumkin emas ammo bu qur'on uslubi kofir bo'lgan fosiq bo'lgan payg'ambarga qarshi chiqib turgan mana shuni eng razil odamlarga ham chiroyli dut qilinyapti birodarlar